Hurmatli dostlar, kolumuzdan gelgençe mana sizlerge video rolik terdim ettik. Bizim kanalımızı kuzatıp barışta devam ettiler. Videomuz makul gelgen olursa like düğmesinin başını unutmayınlar. Hop, bu Nexia birimizden. Narxı 4800 aytilyapti bunu hem. Bu son strambil olmalısı. Bunun yılı 2001 yıl. Balonlar. Maşinanın halatı normal mi? Demir metan var bunda yani. Demir metan koyulgen. Bunun hem narxı 4800 eken, kemi bor eken. Bu 2001 yıl son strambil olur. Kreskesi bor bu maşinada yani. Kreski bu gen. Atletleri. Kançası gel küçen ama. Maşinanın 2001 yıl. Hop, Nexia 1. Yil, son strambil ekan. Son strambil, xullas mashinani holati zo'r, a'lo darajada ekan. A'lo darajada. 2008 yıl 5800'den şu verilirken. Biraz maşında normalli hal etti. 258.000 para beki var eken. Maşında hal etti zor olası ağla derecede. Bana balonları. Holati normal deb aloqalar. Temir metani bor mashinada. Temir metan qo'yilgan. Hop. 2008 yıl 5800'den şubelerken kreskesi var. Telefon numarası 94 bilan 997 2206 bemalol telefon qilib olasizlar mashina. Xullas uyalmaydigan darajada. O bunu yili 2013 eken. Hamdun. Ey. Yapana, probek qancha mı? 113.000 eken. 113.000 yurgan. Yo, 200. Ha, 300 313.000. 213.000. 1-2.000 atrofida yotdi. Mas, buni 7300 ekan. Kraska toza ekan. Hop. Debarakam nomini necha? Sha nomini qo'yib o'ramiz. Nega qo'yib o'raman? Ha? O'zlaringizni qo'yib o'raydi.
kreska toza. Xullas mashinani umuman aybi yo'q. Temir metana? Temir. Temir. Probegini yetarish. Xo'p. Mashina balonni narmandi. Burg'a 6 motor, kreska toza, 2013-yil. Xo'p, puli 7200 dedingizmi? 7200 narx aytilyapti. O'zgina shu berilar ekan. Xo'p, telefoningiz nechchi? Telefon? Var. Nomeringiz? 99. 99li. Yo, yo, nimasi? 601. Nechchi ekan mana shu? 14. 60. 14 63 ekan. Bemalol telefon qilaverasan, mana shu nomerga. 7200 tushib berilar ekan. Xo'p, bu Matiz. Mana balonlari yangi ekan hali. Yili 2015. Kraska toza. Ha, balonlar hammasi bir xil yangi turgan balonlar. Kraskasi toza. Holati normal. 9000. Xo'p. Probegi 9000 yurgan ekan. Ha, o'sha Qo'qondan qilgan. 9000 km yuribdi. Mashinani holati a'lo darajada. Xo'p, xo'p. Benzin. Hali gaz qo'yilmagan mashinaga. Zapaskalar ya, hali tushib qo'ygan mashina, zapaskalar. Zapaskalari hali tushmagan ekan mashina zapaskasi. Kechatdan joy. Xullas mashinaning narxi 6000. 6000 ozgina tushib berilar ekan. Kraska umuman yo'q, toza. Nomeringiz 328 391 7444 mana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Mashina toza. Bu Gentra 2015-yil ekan. Kraska toza. Umuman kraska yo'q. Mashinaning yillik pozitsiyasi 3. Uchinchi pozitsiya u avtomat karobka. Kraska toza, umuman kraska yo'q ekan mashinada. Benzinda yurgan, gaz qo'yilmagan hali. Hop, balonlar ham mana normal balon. Yangi turgan. Narxi xullas 13000 aytilyapti. Ozgina tushib berilar ekan, 13000 dan kami bor ekan. 46000 probeg ekan. Mashina toza, 46000 yurgan.
Bu jintramas 2015 yili, buni prosta yili pozitsiyasi 2. Ikkinchi pozitsiya. Kirashka toza bunda, yani bundan kirashka yo'q. Mashinaning holati zo'r, a'lo darajada. Kirashka toza. Bunda ham hali gaz qo'yilmagan. Balonlari yangi ekan. Holati a'lo darajada. Bu 33 000 km yurdi bunisi. 2015 12,5 mingdan tushib berilgan. Mikkani ozgina kami bor ekan mashinani. Bu jentri 2016 ekan yili. Bo'g'ilar g'orachilar, bo'g'ilarga qaraylar qatorlaringizga protokol bor. Bo'g'ilar g'orachilar, qaraylar qatorlaringizga. 2016 toza. Kirashki umuman yo'q mashinada olish. Toza. Probegim 15 000 km yurgan ekan xolos mashinani probegi. Hamma joyi toza mashinani. Umuman kirashki degan narsa yo'q. Ulash balonlari ham yangi turgan. Pozitsiyasi 3 sluglari bor avtomat karobka. Buni narxi 14200 aytilyapti, xullas kami bor ekan. Antoni 200g'ina tushib berilar ekan. 2016 yili. Yo yo. Yetmiş köyüm. Ho. Ha bu Damas 2015 idi. Ha ortak. Bu 15-inchi yil, kirashki toza mashina, turgan mashina ekan bu. Mashinani probegi 2 000 km yurib xolos. Benzinda, hali gaz qo'yilmagan, balonlari ham yangi turibdi. Bor tezi. Xo'p. Balonlar hammasi yangi. Lash. Narx 9 ming aytilyapti, kami bor ekan. Mashinaning holati zo'r. 9 ming kami bor ekan, mashina
A'lo darajada. 2000 birga ekan xolos. Bilib aytib o'radiman bildim. Gaplashing. Mexis. Mexis 2017 yil. Nas kirashkasi toza. Yil 2017. Mashinaning holati normal. Kirashga umuman yo'q, mashina benzinda yurgan. 19000 km yuribdi. Xullas holati normal, mashinani narxi 11000 ga bo'l ekan. 11000 dan tushib berilar ekan. Endi 2000 km yuribdi. Nas toza. Ballonlar ham o'zini turibdi ekan. Benzin. Gaz qo'yilmagan. Topuz yarim mingdan tushib berilar ekan. 9.5 ming kami bor ekan. 9.5 mingdan ozgina tushib berdi. Hop, Cobalt. Kraska toza ekan u Cobalt'da. Balonlar hammasi yangi. Mashinani 2015 yil. Ikkinchi pozitsiya. Traska toza. Holati normal. Xullas u mashinani probega 40000 km yuribdi. Kraska umuman yo'q, toza. Benzin ekan. Gaz qo'yilmagan ekan ikkinchi pozitsiyasi. 40000 probega bor ekan, hamma joyi toza. 10.5000 dan tushib berilar ekan. Uni 10.5 ming kami bor ekan.